Baka baka bang, sog'lom bo'lib o'ynang degan activity. Nima bu, nima bu deyishinglar mumkin, qizlarjonlar. Bu zo'r narsa. Ya'ni e'tibor bering yaxshilab. Buni ichida 10 dona bo'ladi. Oyog'ingizni tagiga yopishtirib olasiz. Наклейка li tayyor bo'ladi. Bundoq наклейка chirib bo'ladi. Alohida sizlarga uyda ochib qo'yganim bor. Shuni ko'rsatdim. Bu hol klientga shuning ko'rsatolmayman. Mana, oyog'ingizni tagida полный hamma narsalarimiz bo'ladi. Голова, желудок, шея, легкий, таз, кишечник, спина, печень, butun organizmingizdagi shamollashlarni chiqazib yuboradi. Buni наклейка ni yopishtirganingizda oq bo'ladi. Sizni o'sha наклейка turgandan keyin 3-4 soat turadida, qorayib qoladi. Organizmingizdagi bor shamollashlarni oyoq bilan tortib chiqazib yuboradi. Buni Rossiyada bor edi, bizada hali yo'q edi, lekin o'sha bizaga ham keldi. Juda ham ko'plab klientlar mendan so'rashardi, bormi, bormi deb, mana, o'sha bizda ham chiqdi. Ichida 10 ta bo'ladi. Ikkita oyog'inglarga yopishtirib ana qilsanglar, shuni ko'rib vau deysiz. O'zi o'zi sezasizda organizmingizda qanaqa shamollash protsesslari ketyapti va qanaqa davolanayotganingizni. Bemalol baka baka bang.